bugun sizlarni e'tibor markazinglarni yunusobod tumani shahristanskiyga qaratamiz o'rtoqlar ikkita yonma yon qilib qurilgan haytek uylarimizni bittasi sotilgan mana mana shu bitta donasi qolgan ozgina ishlari qolgan mayda chuyda uborkalardan chiqarib tayyor holatga keltirib beramiz bu uyimizni mana tashqari tomondan ko'rinishi bemalol bu yoqqa ikkita mashina qo'ysa bo'ladi darvozalar avtomat o'zi ochilib yopiladi mana bu yoqdan kiraverish asosiy eshigimiz bo'lyapti ana endi hozir uy ichiga kirib yana batafsil ma'lumot berishga harakat qilamiz bismillahi rohmani rohiym kiraverish uyimizni umumiy maydoni ikkiyu o'ttiz uch sotixdan iborat bino mana shunaqa ko'rinishda ko'rib turganinglardek ham chiroyli qilib qurilgan marhamat va e, bu yoqda mana kichkinagina зеленый zonalari bor va hovlimizga mana bitta katta mashina bemalol sig'adi uyga kirganimizda bu yoq o'ng tarafda o'ng qo'lda yozgi oshxona bo'yapti mana shunaqa ko'rinishda ustilari yopiq mana bu binoni hovlidan ko'rinishi binoni kvadraturasi ikki yuz to'qson kvadrat metr ana endi hozir uyi ichiga kiramiz xonalarni sizlar bilan birgalikda ko'rib chiqamiz marhamat kiraverish bitta hol mana shunaqa ko'rinishda işte. birinchi qavatimizda ikkita xona va oshxona joylashgan uyga kirganimizda o'ng tarafda bu oshxonamiz bo'ladi Bu buyoq tarafda mebel texnikalar qo'yish uchun joy ajratilgan va bu yoqda mana katta panorama rom hovliga qaragan ko'rishinglar mumkin mana shunaqa ko'rinishda bitta oshxonamiz bo'ldi bu yoqda mana divan stol stul qilib oilaviy o'tirsa bo'ladi va to'g'ridan kirganimizda bu mehmonxona bo'lyapti marhamat bitta mehmonxonamiz uyimizni orqa hovlisi ham bor ozgina havo aylanish uchun qoldirilgan mana bu yoqdan kirib chiqsa bo'ladi mana endi navbatdagi xonaga kiramiz ikkinchi qavatga padvalga tushladi bu yoqdan bu yoqdan yurib kirganimizda birinchi qavatda mana alohida vanna xonalar hojatxonalar joylashgan va bu yoqda mana bitta yotoqxonamiz bo'yapti mana shunaqa ko'rinishda bitta yotoqxonamiz bu xonadan ham mana orqa hovliga qaragan romi bor mana bu yoqdan ko'rsatib o'tib ketaman qancha joy borligini ko'rishinglar mumkin ana endi podvalga tushamiz podvalda ham xonalar bor va uyimizni котельный ya'ni isitish sistemalari podvalda joylashtirilgan bu yoqda podvalga tushganimizda bitta shunaqa zona bo'lyapti bu холодный xona hisobida narsalar qo'yib qo'ysa bo'ladi mana yani, oldi hovliga qaragan romlar qilingan havo aylanishi yani, uchun va mana bu yoqdan kiramiz katelныйga marhamat ko'rishinglar mumkin bullerlar дву yo'llar o'rnatilgan uyimizni isitish sistemalarida теплый полdan foydalanilgan ana endi ikkinchi qavatga chiqamiz ikkinchi qavatimizda 3 ta xona bo'yapi uyimizni boshlang'ich narxi 280 yuz ming dollar telefon nomerlar qoldiramiz yana qo'shimcha ma'lumotlarni telefon orqali olizlar manzil yunusobod tumani Shahristanski masjidini orqa tarafida joylashgan orienter masjid ikkinchi qavatga chiqib chiqaverish bitta hol bilan boshlanyapti mana shunaqa ko'rinishda va buyoqdagi xonaga kiramiz birinchi bo'lib mana bitta yotoqxonamiz ana endi mana balkondan bitta hovlini ko'rsatib beraman marhamat tepadan ko'rinishi uyimizni o'rtoqlar yonidagi sotilgan mana a shu bitta dona qolgan ulgurib qolinglar ko'pchilik so'rardi yunusobodlarda mana shunaqa uylar bormi deb ikkinchi qavatga chiqqanimizda mana bu yoqdagi xonaga kiramiz endi ikkinchi xonaga mana bu yoqda bitta katta xonamiz bor bu ikkinchi qavat uchun zal qilib qo'ysa ham bo'ladi va ikkinchi qavat uchun alohida mana bu yoqda vanna xonalar joylashgan bu yerda oxirgi xonamiz 3-chi yotoqxona O'zining ichida vanna xonalari bor mana orqa hovliga qaragan romlari bor bu yerda yuvinish xonasi ko'rishinglar mana shunaqa ko'rinishda uyimiz o'rtoqlar umumiy hisobda bitta tushuncha beraman endi ikkinchi qavatga chiqqanda mana bitta holl bo'ldi balkonni ko'rsatdim Bu buyoq tarafda bitta xona va bu buyoq tarafda mana ikkita xona bo'ldi ikkinchi qavat uchun alohida yuvinish xonalari vanna xonalari bor umumiy hisobda uyimizda 5 ta xona va plus podvalda bitta xona bo'lyapti va ikkita hol bo'lyapti birinchi qavatda bitta hol ikkinchi qavatda bitta hol uyimizni boshlang'ich narxi 180 yuz ming dollar telefon qilib qo'shimcha ma'lumotlarni olaverasizlar e'tiboringiz uchun hammaga rahmat xayr salomat bo'linglar